Yaxki kelin ro'molcha beradi. Tez kel. Salom, salom, kelin salom, qaynonasiga bir salom. Ey, men salonchi kelin olganman. Salonchi kelinidan deylar. To'ppa to'g'ri. Давай bosinglar. Salonchi kelindan salom. Ey, baxtli bu ukajon. Ishbilarmon xotin olibsan. Shukur aka, shukur. Ey qo'shni. Tinchlikmi, qayoqqa ketyapsizlar? Salonchi kelinga yuzimizni bir makiyaj qildirgan keluvdik. Manga kelgan bilan. Necha yozdiruvsizlar o'zi? 5ga. Давай, давай, tezlashinglar. Tez kiringlar. Chopalang. Oo, ukajon, soqqan tagida qolding san. Shukur, shukur. Dubaydan uy olmoqchimiz. Endi shunday ishlab tursa zo'r ular. Voy, rahmat, rosa chiroyli bo'lib ketdik, xuddi malikalardek. Sog' bo'lasizlar. Voy o'lay. To'kirdim bularni, tavba qildim. Bu stilda siz qayerdan ham bilaysiz? Bunisi Zitta Gitta, bunisi Glata Lopez bu. O'lsin. Obraz bu, obraz. Ha, uyda yerlari obrazini chiqarib qo'ymasin hozir bularni. Naqadar baxtliman. Erishsam deyman men orzu. Assalom. Kimsiz? Onangman, bolam. Nima bu, aya, nima bu? Salonchi kelinim qilib qo'ydi. Yarashdimi? O'lsin shu kelingiz. Bu borki go'zallik salonida emas, avtosalonda ishlagan u. Yo'r, oldimga tur. Oldimga tur, qilig'ingga sanam. Ha, aka, tinchlikmi? Ha, xotiningni ko'rmaysanmi? Yangangni tuppa tuzuk sochini nima qilib qo'yibdi? Lekin yarashibdi. Nimasi yarashgan? Yalmog'izga o'xshaydi, qara. Bor, joyiga qaytar. Hozir, dadasi, hozir. Tupuraman, tupurgan tupugim quriguncha soching joyiga qaytsin. A man ham nima qilay, bo'yadida bo'yadim. Bu ham qip-qizil tinta ekan, sochini bo'yatib. Yanga, kelib kelib shuni ham gapiga kirib sochingizni bo'yaysizmi? Undan ko'ra Eklerda bo'yasiz bo'lmaydimi? Xohlagan rangingiz chiqazib beradi. Rangi ham uzoq muddat ketadi. Agar краска dan to'g'ri foydalansangiz, sochingiz rangini xuddi rasmdagidek chiqazib beradi. Undan tashqari, yanga, shampuni ham, balzami ham bor. Sochingizni yaxshi oziqlantiradi. A qancha ekan jo'rmak? Nima ishingiz bor? A salonchimanda kerak bulan. Aya? Nima ovqatni o'z qo'lingiz bilan yemayapsiz? O'zim? Qo'lingizni ko'rsatingmi? Uyalaman. Ko'rsating, aya. Ha, o'llaring. Shuni ham qildingmi? Shunchalikka bordingmi, ha? Man oyijon go'zallik dunyosini o'zgartiryapman. Borda o'zingni onangning dunyosini o'zgartir. Mani onamni dunyosiga teginma. Qo'lingni sindiraman, tushundingmi? Ko'rmaganicha qo'y qo'y. Rayim, bolangni ol. Ur, ur, ur. Pulini ber, pulini ber. Yo'q. Rayim, bolangga qarab o'ldiraman. Rahmat kattakon, keyingi to'ylarda ko'rishguncha. Ya qayerda ko'rishguncha? Qayerga ketyapsiz? Men sen bilan 1 soat kelishganman. Qancha aytding? 55 minut. 5 minutini katta xolang aytadim, aytasan. Boshqa qo'shim qolmadi. She'r bo'lsa ham, masal bo'lsa ham ayt. Meni to'yim ertalabgacha bo'ladi. Kelinni oldiga bor, kelin bir o'zi qoldi. Ha, kelin, qayerga qochyapsiz? To'y ketyapman. Ha, boring. Rahmat, xo'p bo'lar. Izlab kelgan oy xayolda. Nima bu poda? Sadoqat normalniy panatkalik qilsan. Taklifnomaga sadoqat o'zing kel deb yozganmanmi? Bolalarga nima bor? Yo'qot bolalaringni. Pochcha! Ha, Kamchilik yo'qmi, yaxshimi? Mana kamchilik, mana kamchilik, mana kamchilik. Yo'qot mana shuni. Pochcha esingizda chiqmasin. Keling, kuyovni o'zim olib ketaman mashinada. O'zing normallik ketib ol. E, qanday ketaman men o'zim? Mana qanday ketaman? Mana qanday Nima ketaman? qilyapsan? Mana. Nima qilyapsan? Mana. Nima qilyapsan? Yo'qotan uni, yo'qot kalni. Borsan, yo'qot. Yo'qot. Tomog'imga tushib yig'lolmay qoldim. Fransiyalingdacha singlim, tomog'ing og'riyotgan bo'lsa, balo bormi qo'shiq aytib? Rajab bu 50 ming berdimi? Ha, past. Ha, qayerga ketyapsan? To'yini bermaysanmi? Yo'q edi, pulim. Tezroq beraman. Bo'lganda kelasan, bor qol. Ye, do'stim. To'riga, iltimos, to'riga o'tiring. Yana qayoqqa? Yana tualetga. Boring, boring. Rahmat, xo'p bo'lar. Xush kelibsiz. Tinchlikmikan ishqilib? To'xtang, Ra'nabchi. To'xtang. Tolibboy, tinchlikmi? Tinchlik, sumkani bering. Voy, voy, voy. Qara. Yosh sharmanda somsa ham olgan, qara. Yo'q, kel. Kulmang, kulmang, opchi. Kim kulyapti? Voy. Siz bilasiz, stoldan nima olishdi? Limon xilisi marakuyarligidan olibdi, yangi chiqqanidan. Trendda-da bu, ha? To'xta, bakalashkada nima bor ekan? Aroq solgan. Ha, kelin. Aralashtirib yer ekansiz-da, shunga qatnab yotibsiz. Oshqozon ham primoy ekanda, ha?